Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Hammangizga mana bu yangi partiya qo'zlarimizni o'ta udorlaridan kelgan Arrashan qo'chqorlarni 6-7 oylik suyagi o'ta limuzinlari kelgan. Kanalga bittadan like bosib akalar, obuna bo'lib qo'yish mutlaqo esdan chiqmasin. Soni bu yerda 20 bor. Haqiqiy tiliqlaridan suyagi o'ta uzun-uzun bo'ladigan variantlardan kelgan. Olib maza qilib boqishlaring uchun haqiqiy zo'rlarni olib kelib qo'yganmiz. Bittadan like bosib akalar, kanalga obuna bo'ling, xudo xolasa narxlari ham bomba bo'ladi. Mana bo'ylari 75 dan 80 gacha, yosh oyliklari 6-7 oylik, endi 7 oylik akalar, qo'zilar rosa borsa, bo'lmasa 6 oylik qo'zi qo'chqorlar qo'ylari, qarang, yuzlarini jonivorlarni. Garbonos ismi, quloqlari 20, 18, 19 hammasidan bor. O'ylab o'tirmay aloqa chiqqan akalar, qo'ydi zo'ri kelgan. Hadeb ham kelavergani yo'q. Qirg'iziston Bishkekni yuragini sug'urib kelganmiz. Mana Garbonos akalar, mana quloqni qarang, jonivor. Yuzlari bularni, gaz uzunliklari hamma tomonlama akalar, maza qilib boqadigan haqiqiy zo'r kelgan. Haydab haydab turinglar. Jonivorlar hali charchog'i ham, qorni ham chiqqan yo'q mana. Mana yuzni qarang, mana quloqni qarang. Mana yo'talib ham berdi. Hali lichenasi bo'lmagan. Bir marta lichenasini qilib berish sharti bilan beramiz akalar. Yuzni qarang jonivorni. O'yni qarang, uzunligini tugamayapti. Haqiqiy zo'rlaridan. Bittadan like bosib aka, kommentariyaga o'zingiz fikringizni обязательно qoldiring. Xudo xolasa qo'ydi zo'rini zo'r narxda qo'yamiz inshaalloh. Baraka topadigan bo'ladigan qo'zilar. Bo'ylari 75 dan 80 gacha, 6-7 oylik, soni 20 bosh. Bir joyga olasiz akalar, 5,5, 6 million, 5 million 300 ming, 5 million 200 ming yo'q. Bir joyda bo'ladigani 5 million so'mdan akalar, shunday olib boramiz, 100 million sanab berasiz. 20 dan shunday qo'raga qarab maza qilib, stolni qo'yib, kofendan ichib o'tirasiz. Ana shunda o'zi buni xudo xohlasa akalar, o'sha charchoqlar chiqarib yuboradi. Ular sal qorni chiqib, charchoqlar chiqib olgandan keyin qo'yni ko'rsangiz, haqiqiy tang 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 deydigan bo'ladi. Mana jonivorlar qarang. Yuzini qarang, buni yuzini. 150 kiloni o'ylamay uradiganlar akalar mana. Aloqaga chiqasiz, xudo xohlasa ish bitadi. Qo'ylarimiz Namangan viloyati, Namangan tuman Tepaqo'rg'onda turibdi akalar. O'zimiz qo'rada 20 bosh sarasi. O'ylab o'tirmay oladigan akalar mana. Jonivorni ushachi mana shuni. Bemalol akalar Yusufga gap chiqadigan qo'chqor bo'ladi mana shu qo'chqor mana. Quloqni qarang, u quloqni enliligini qarang jonivorni. Yuz garbonoz, uzunliklari, oyoq kasalar, oyoq kengliklarini qarang jonivorni. Mana olasiz inshaalloh mana. Tugamaydi jonivor. Uzunligini qarang mana. Bunaqasidan serob bitta bo'lmas mana. Qaysini olsangiz ham mana oqi ham вообще uda. Tepani buni pasi yo'q. Olasiz inshaalloh, baraka topasiz. Bir joyda 5 million so'mdan akalar Vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavkasi biz bo'ynimizga inshaalloh chiroyli baraka topadigan tozalari kelgan. Kameramiz zo'r emas, zo'r chiqmayapti. Mana Chorvarak deb Instagram kanaliga yozing. Kamerani oldi kamerada olgan maqiq qo'ydi. Real holatdagisi kelib chiqar ekan. Lekin borini qo'yyapmiz, xudo xolasa olasiz. Maza qilib baraka topasiz. Ishoning menga, mana shu o'zimga yo'ldan keyin mana shu qo'ylar 10 million so'rasa, uka kelishtirib so'ra deydigan qo'y bo'ladi. 8-10 oy boqasiz inshaalloh qo'ydi. Yangi shakka yaqinlab qolgan holatda bo'ladi. Inshaalloh 1 metrdan kam bo'lmaydi mana shu qo'ylar. Hozir 75 plus. Endi 6 oydan o'tgan bo'lsa, bo'lmasa undan pastlari ham bor ichida yosh oylik. Lekin qo'ydi sorti bo'lagi kelgan. Konkretно liniyali qo'radan kelgan, lekin buni liniyali deb 700 ming dollardan qo'yish kerak yo'q. 5 million so'mdan olasiz bir qo'ra bir joyga, xudo xolasa maza qilib boqasiz. Hozir ham mana 6 oylik qo'zini 18 dan 20 gacha chiqadi mana shular, xudo xolasa. Olib chiroyli baraka toping bo'ldi inshaalloh. Videoga bittadan like bosib, kanalga obuna bo'ling. Bizga shuni o'zi yetadi. Ozgina baraka topamiz. Siz ham bizdan ko'p baraka toping inshaalloh mana. O'zini zo'ri kelgan. Albatta kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Qo'ydi konkret maslahat beraman, oling. Bo'ldi, boshqa gap yo'q. Lokatsiya tashlab beramiz, bemalol nomerlar qoldiramiz. Ustida ko'rib olaman degan do'st birodarlarga ustida bemalol ko'rib kelib olaverasiz. Boshqa gap. Shunda kelasiz, xudo xolasa akalar qo'ydi, sevib qolasiz. Aloqa chiqasizlar akalar inshaalloh zo'ri o'zimizda yaxshilarini sizlarga ilinamiz. Albatta obuna bo'lish esdan chiqmasin akalar.